Bugun sizlar bilan bitta ko'rganda odam ishtahasini ochadigan yegisini keltiradigan taom tayyorlaymiz. Buning uchun birinchi bo'lib tuxum, tuz, suv va un solib qattiq xamir qorib olamiz. Xamirni yaxshilab qorib, ustini salofan bilan yopib, 1 soatga xona haroratida qoldiramiz. Xamir tayyor bo'lguncha mol go'shtidan bo'lgan qiymaga piyoz, ko'katlar aralashtirib, tuz solib yaxshilab aralashtiramiz. Xamirimiz tayyor bo'lgandan so'ng uni ikkiga bo'lamiz va yupqa qilib yoyib olamiz. Yoyilgan xamirga tayyor bo'lgan qiymamizni qo'yamiz va yupqa qilib xamir bo'ylab tarqatamiz. Undan keyin videoda ko'rsatilgandek qilib o'rab olamiz. O'ralgan xamirni taxminan 3-4 sm qilib kesib olamiz. Ruletlarimiz tayyor bo'lgandan keyin qizgan yog'da kartoshkani qizartirib qovurib olamiz. Kartoshkadan keyin shu yonni o'zida oldindan tayyorlab qo'ygan chipsellarni ham qizartirib olamiz. Qolgan yog'ni kamaytirib, ketma-ketlik deb piyoz, chesnok, bolgarskiy, pomidor va tomat sok solamiz. Ozgincha qovurib, ko'katlar, qovurilgan kartoshka va chipsellarni solamiz. Ketidan tuz va aralash ziravorni berib, tayyorlab qo'ygan ruletlarimizni birma-bir qilib taxlab chiqamiz. Ketidan suv solamiz va 40 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Ovqatimiz ham tayyor. Bu ovqatni albatta uyda tayyorlab ko'ring, mazasiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bundan ham qiziqarli, noodatiy va mazali taomlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta Donyor Fozilxon Instagram sahifasiga obuna qo'yinglar. Hammaga katta rahmat.